Eshityapsanmi ovozini? Ovoz chiqyapti tashqari. Chiq, chiq, Maqsud, orqada qolib ketma. Chiroyli. Qanaqa chiroyli bilan? Chiroyliyman. San chiroyli emassan, o'zi qo'rqinchlisan. Ha, qo'rqinchlisan. Bu jag'i chiqib ketdi. Chiroylisan. Chiroylisan. Sochlaringni qara chiroyliligini. Kiyimlarini qara yarashganini, omon. Xo'p, xo'p. Ko'zlarini qaragin chiroyliligini. Shunaqa ham chiroyli qiz bo'ladi. Tirnoqlarini qaragin. Vau! Men bunaqa ledi ko'rmaganman. Shirinligini qara. Chiroyliman. Voy, вообще chiroylisiz. Qoshlaringizni qarang, terilgan. Manimcha o'xshamaydi. Qarang, Chiroyli. menga yoqib qoldingiz. Maylimi sizga sevgi izhor qilsam? Qo'llaringizni bundoq qiling. Tirnoqlaringizni qarang chiroyliligini. Mana bunisini ham ko'rsating. Bu qo'llaringizga bor-ku. Yarash. Chiroyliman. Ha! Chiroyli keling. Ya, Sen mani chiroyimdan foydalanmoqchimiding? Man.